Bismillah, alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol beribdilar. Savolning xulosasi shu qiziqchilik haqida, masxarabozlik, shunaqa ishlarni qilib odamlarni kuldiradigan odamlar shu hukmi nima bo'ladi? Yoki ba'zilar shuni tinglashni yaxshi ko'radi, masalan, shuning hukmi nima bo'ladi? Aslida mu'minning sifati o'yin kulgi bo'lsin, bunaqangi gap so'zlar, lag'uvlar deyiladi, ya'ni Alloh subhanahu va taolo mu'minning sifati haqida aytganki, "Vallazina hum anil lagwi mu'ridun." Mu'minlar shunday kishilarki, ular lag'uvdan yuz o'giradilar degan. Xoh uni qilish bo'lsin, xoh uni tinglab oldida o'tirish bo'lsin. Bu lag'u degani shu behuda gap, hech bir foydasiz gap. Bu hali unaqa bachkana gaplar emas, haligi harom harish aralashgan. Shunchaki behuda gap, ya'ni Alloh mu'minlarda shunaqa behuda gaplardan ham ular yuz o'giradi deyapti, ya'ni. Yoki Alloh subhanahu va taolo jannat ahli haqida gapirganda jannat ahlini aytadiki, la yasma'una fiha lagwan va la kizzaba masalan. Ya'ni ular jannatda lag'uni eshitmaydilar deydi. Yolg'on so'zni ham eshitmaydilar deydi. Ya'ni jannatda lag'u yo'q, behuda gap yo'q. Endi bu jannatda behuda gap, lag'u yo'qligi dalolat qiladiki, bu insonga hech rohat emas aslida. Rohatga o'xshab ko'rinsa ham. Chunki jannatda bo'lardi agar u rohat bo'lganda, uni qilishlik yoki uni eshitishlik rohat bo'lganda u jannatda bo'lar edi. Jannatda nimaiki bo'lmasa, uni Alloh yo'q degan bo'lsa, bu dalolatki insonga rohat emas, u azob, shuning uchun jannatda yo'q. Shuning uchun bu lag'uvlar aslida mu'minning sifati emas. Uni qilish ham, uni tinglashlik ham. Endi xosatan bu mazharabozlik masalasiga qarasak, bu mazharabozlik odatda insonni kofir qiladi. Odamlarni kuldirish, ya'ni. Bunga dalil Allohning so'zi. Alloh subhanahu va taolo Tavba surasida aytdi: "Va la in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu va nal'ab. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Alloh aytadiki, agar ulardan so'rasangiz, ular aytishadiki, biz shunchaki o'ynab kulib gapirgan ekanmiz deyishadi. Ayting Allohning oyatlari bilan, ayting Alloh bilan, uning oyatlari bilan sizlar o'ynab kulib mazhara qilib gapirganmi deylar. Uzr aytib o'tirmanglar, iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar degan. Bu oyatning tafsirida Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat kelgan. Ibn Umar radhiyallohu anhu aytganlarki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Tabuk g'azotida yurgan paytlarida bir insonlar, munofiqlar va iymoni zaif ba'zi mu'minlar aytishdiki, "Ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghabu butunan va la ajbanu 'inda al-liqa va la akzab al-sunan." Mana bu qorilarimizda yolg'onchi, qorni katta qo'rqoqlarni ko'rmaganmiz deyishdi. Buni munofiqlar va ba'zi iymon zaiflar aytdi, ya'ni. Bu bilan qorilarimiz deb sahobalar nazarda tutishdi. Sahobalarni hajv qildilar, ya'ni. Mazhara qildilar. Qorni katta, qo'rqoq, yolg'onchi deb. Bu sifatlarda birortasi yo'q edi aslida sahobalarda. Ular nimaga shu gapdan aytdilar? U hozir Tabuk g'azotiga ketyapti bular hozir. Tabuk g'azotiki Jayshul Usra deb nomlangan, qiyin g'azot deb nomlangan. Issiq qattiq bo'lgan holatda ulov yo'q piyoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning saflarida mushrik kofirlarga jangga ketayotgan mujohid bo'lgan insonlar shu gapni gapirib qo'ydi ba'zilari va ba'zilari esa shuni o'tirib, tinglab, kulib eshitib o'tirdilar. Nima uchun ular bu gapni aytdi desa, buni o'zlari boshqa bir rivoyatda bayon qilib berishgan. Rasulullohdan oldiga kelib uzr so'raganda ular aytganki, "Ya Rasululloh, kunna naqta'u bihi ana at-tariq." Ya Rasululloh, biz bu gaplarni gapirishdan maqsadimiz shu yo'lda qiyinchilikni qirqish edi maqsadimiz. Ya'ni jangga ketyapmiz. Haligi har xil holat bo'ladi insonning ko'nglidagi g'alayon boshqa yoki charchoq. Shu charchoqni qirqish uchun bir haligi hergoya qilaylik degan ma'noda, bir shu askiya qilaylik degan ma'noda haligi gapni gapirdik degan. Shuning uchun endi mana Rasulullohning safida mujohid bo'lib yurgan insonlarki kerak bo'lsa, bu askiya qilaman deb mana kofir bo'lib qolishi mumkin ekan. Bu inson askiyadan shuning uchun ogoh bo'lish kerak. Ular ham xuddi shu hozirgi odamlardek har bir ko'ngil xushlik qilamiz, bir ko'ngilni ochadigan gaplarni eshitamiz, bir kulsa kulibmizda degan gaplarni qilib go'yoqda odam kofir bo'lib qoladi.
Alloh shunaqa odamlar haqida aytdiki, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Uzr so'rab o'tirmanglar, iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar dedi. Ya'ni bular hammasi munofiqlar emas edi. Mu'minlar ham bor edi ichida. Shunaqa qilib sahobalarning ustidan kulishi bilan kofir bo'lib qoldi. Qorilarimizni qaranglar deb ustidan kulishi bilan kofir bo'lib qoldi. Qorilarning ustidan kulishlikni Alloh taolo qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un dedi. Sizlar Alloh bilan, uni oyatlari, uni payg'ambari bilan mazhara qilib kulisharmi deyinglar dedi. Ya'ni sizlarda buni hurmati yo'qmi degani. Shuning uchun hali Allohni va rasulining ustidan kulish yoki Qur'onning ustidan kulish emas, va shu Qur'on ilm ahlini masalan, olimlarda shunaqa hajv qilish, mazharlab ustidan kulish, askiya qilaman deb. Ana shunaqa narsalar hammasi kufr bo'ladi. Alloh shuni hozir kofir bo'ldinglar iymonlaringdan keyin deb nomlayapti. Inson bu bilan dindan chiqib ketib qoladi, o'zi sezmagan holda. Inson dindan chiqishi uchun sezishligi shart emas. Sezmagan holda ham dindan chiqib ketadi. Masalan, Alloh subhanahu va taolo oyatda aytgan: "Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Ey iymon keltirganlar, ovozlaringni payg'ambar ovozidan ko'tarmanglar. O kishini o'zlaring bir-birlaringni chaqirgandagi qilib ismi bilan chaqirmanglar, sezmasdan amallaring habat bo'lib ketishi mumkin degan. Bu oyat Abu Bakr bilan Umar haqida tushgan hattoki. Ya'ni o'shalar ham kerak bo'lsa sezmasdan amal habat bo'lib ketishligi mumkin bo'lgan ekan. Boshqalar batariy qala va askiya qilaman, mazharavozlik qilaman deb o'shani qilaman yoki shuni eshitaman deb inson kofir bo'lib ketib qoladi. O'zi bilmagan holda. Bir qorini ustidan kuladimi, bir ahlini ustidan kuladimi? Yoki hozirgilar undan oshib tushyapti, Allohning ahkomlarini ustidan kuladi, askiya qilaman deb o'zini bir narsalarga o'xshatadi. Bu odamlar dindan chiqib ketadi bu gap bilan. Kofir bo'ladi. U agarchi unda men shunchaki yaxshilik iroda qildim desa ham. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridvanillah la yulqi laha bal fayarfa'ullohu biha darajat. Bir odam borki, Allohni rozi qiladigan bir og'iz gapni gapiradi, gohida o'zi e'tibor ham qilmaydi. Haligi gapni qay darajada buyuk gapligiga, lekin Allohni rozi qiladigan gap bo'lganligi uchun Alloh o'shani bir qancha darajalarga ko'tarib yuboradi deganlar. Yoki uni aksida, va innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah la yulqi laha balan fayahwi biha fi nari jahannam 70 kharifa. Bir odam bo'lsaki, Allohning g'azabini chiqaradigan bir og'iz kalimani gapiradi deganlar. Shu hajv qilibmi, istizo qilibmi, nima bo'lsa ham o'zi e'tibor ham qilmaydi. Ha, shu endi gapiribmizda deb gapiradi, o'sha bilan jahannamning 70 yillik chuquriga yiqiladi deganlar. 70 yillik chuquriga yiqiladi. Bir og'iz gapi bilan. Shuning uchun ham Rasululloh hadisda tillarini ushlab aytganlar. Amsik alayka hada. Mana buni ushlab tur deganlar. Tilni ushlagin deganlar. Shunda Muaz radhiyallohu anhu ga aytganlar. Muaz radhiyallohu anhu ajramlarni so'rab, "Ya Rasululloh, biz tilimizdan ham so'ralamizmi?" deganda, "Sakilatga ummuka ya Muaz, hal yakubun nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Seni onang yo'qotib qo'ysin ey Muaz deganlar. İnsonlarda yuzi bilan, ularda tumshug'i bilan jahannamga yiqitgan narsa shu tilida bo'lmaydi, boshqa nima deganlar. Shu tili, ya'ni shu tili bilan shayton kofir bo'lgan, sajda qilsa qilmayman deb. Ya'ni inson tili bilan kofir bo'lib ketadi. Hech kim bo'lganda osiy gunohkor bo'ladi. Har xil be'ma'ni gaplarni aytib, fahsh gaplarni aytib, masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, innal mu'mina la yakunu bazza'an. Mo'min inson og'zi yomon bo'lmaydi deganlar. Mo'min inson og'zi yomon bo'lmaydi. Mo'minning ishi emas og'zi yomon bo'lish. U askiya qilaman deganda hozirgilar hammasi shu og'zi yomonlik bilan askiya qilyapti. Uni eshitib o'tiradi odamlar. Endi kimdir aytishi mumkinki, "Ha, men eshitaman, men gapirmayman bu ishlarni, qilmayman." Ha, bir eshitaman shunchaki kulib. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytgan: "Vaqad nazzala alaykum fil kitab an idza sami'tum ayatillahi yukfar biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum innakum idzan mithluhum." Alloh sizlarga kitobda oyat nozil qildi. Agar Allohning oyatlariga kofir bo'linayotgan, istizo qilinayotgan o'rinda o'tirgan bo'lsanglar, ular bilan o'tirmanglar. Agar o'tirsanglar, o'shalarda mislisizlar, tengsizlar, barobarsizlar degan. Eshitib o'tiribsanmi, kulib o'shani barobarsan degan. Chunki munkarni o'zgartirish kerak odam, eshitib kulib o'tiravermaydi. Kulish qalbda o'shanga rozilikka alomat bo'ladi. Bu inson o'shanga rozi degani bo'lib qoladi. U inson qo'shilib hammasi kofir bo'ladi. Yuqoridagi oyatda ham Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda u sahobalarning mazhara qilgani bir odam edi xolos, qolganlari shunga kulib qarab o'tirgandi. O'sha oyat bir xil qilib tushdi hammasiga. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Hammang uzr so'rab o'tirma, iymoningdan keyin kofir bo'lding dedi. Hammaga bir xil hukm tushdi. Shuning uchun bu odam men qilmadim degan uzr inobatga olinmaydi. Yoki kerak bo'lsa shirk kufr gaplarni gapirmagan taqdirda ham shunchaki
askiya qilib yolg'on narsalarni qo'shib chatib to'qiydigan odam haqida Rasululloh aytganlar. Vaylun lillazi yuhaddisu bil hadisi liyudhika bihi al-qawma fayakzib. Vaylun lahu. O holiga vayl bo'lsin deganlar. Vayl jahannam degani. Bu odatda o'ta fosiq yoki kofir odamga vayl tilanadi. Rasululloh aytibdilarki, holiga vayl bo'lsin shunday kishiniki, bir gapni odamlarni kuldirish uchun gapiradi-da yolg'on qo'shadi o'shanga. Yolg'on gapiradi. Unga vayl bo'lsin deb 3 marta aytganlar. Bu hadis Ibn Hajar rahimahulloh aytganlarki, isnodi quvvatli hadis deganlar. Ya'ni sahih hadis inshaalloh. Bu qattiq tahdid bo'lyapti odamlarga, ya'ni yolg'on narsani qo'shib chatib gapirishlik, hattoki bu shirk kufr darajasiga bormasa ham. Endi insonlar uni fahshlarni qo'shadi, har xil munkar gaplarni qo'shadi. Bu yuqoridagi mo'minlik sifatiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Mo'minlar o'sha lag'vdan yuz o'giradigan odamlar bo'ladi. Vallohu alam.